Bu bahsli mavzu va katta mavzu. Bu shaxsiy fikr, albatta. Ikkinchi xotinni olgan erkak adolatli bo'lishi kerak. Ya'ni kunini ham, tunini ham bir xil taqsimlash kerakda. Shunaqangi holatlar borki, yozishadida, direktdan yozishadi. Erim menga adolatli yurish qilmayapti keyingi ayoliga nisbatan taqqoslaganda. Birinchi ayolingizga qilayotgan muomalangiz bilan ikkinchi ayolingizga qilayotgan muomalangiz o'rtasida tafovut bo'lsa, kimgadir yumshoqroq, kimgadir qo'polroq bo'lsa, demak, siz adolatsizlik qilibsizda. Agar buni sunnatga muvofiq man uylandim deydigan erkak adolat qilish kerak. Ikki xotinni ham birdek ko'rish kerak. Ikki xotiniga bir xil muomala qilish kerak. Ming afsuski, hozir ko'p kuzatiladi bunaqa holatlar yo'q. И ko'pincha buni sunnat deb turib, o'zini nafsidan kelib chiqib, yoshroq bir qizga uylanib olishadi. Ular bu bilan nimani isbotlamoqchi? Ikkinchi xotin yo ikkinchisi bo'lgan ayol nimani isbotlamoqchi? O'zidagi bo'shlig'i to'ldirishni isbotlamoqchida. Vaholanki u bo'shliq to'lmaydi. Chunki tub tubida teshik borda. U to'lmaydida. O'shaning uchun har qanday munosabat yo birinchisi bilan, yo ikkinchisi bilan, kimdan bo'lishidan qat'iy nazar, u adolatli bo'lishi kerak. Adolat qila olmadingizmi? Yaxshisi uylanmaganingiz yaxshiroq. Bittasiga adolat qiling, bittasini to'g'ri yo'lda oila qiling, o'sha ko'proq manfaatliroq bo'ladi.